Buxoro viloyat prokuraturasida tadbirkorlarning muammolarini yaqindan o'rganib, tezkor hal etish maqsadida tadbirkor qonun himoyasida Telegram bot kanali ishga tushirildi. Telegram bot kanali tadbirkorlar va huquqni muhofaza qiluvchi organlar o'rtasida erkin muloqot maydoniga aylandi. Tadbirkorlik faoliyatini kengaytirish maqsadida bank muassasasidan kredit olib berilishda amaliy yordam so'rab murojaat qilgan Equatorial Text mas'uliyati cheklangan jamiyatiga departamentning Shofirkon tuman bo'limi tomonidan bankdan 1.2 milliard so'm kredit ajratilishi ta'minlandi. Natijada korxonada 152 yaqin yangi ish o'rinlari yaratilib, tovar aylanmasi jami 23,5 milliard so'mni tashkil etadi. Bu o'z navbatida budjetga jami 208,5 million so'mlik soliq va majburiy to'lovlarni to'lanishiga asos bo'ldi. Hozir kunda 200 nafar ayol qizlarimiz o'z ish bilan ta'minlangan. Ish o'rinlarimizni yanada ko'paytirish, chet davlatlardan oxirgi zamonaviy texnologiyalarni olib kelib, yanada ishimizning sifatini, sonini oshirib, chet davlatlarda yanada ko'proq eksport qilishni yo'lga qo'yish. Kogon shahridagi mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Nozim Alimov 2 milliard so'm o'z mablag'i, 2 milliard so'm bank krediti mablag'lari asosida ekoturizm loyihasini amalga oshirish niyatida kredit olish istagini bildirdi. Departament xodimlari ko'magida unga 1 milliard so'm kredit ajratildi. Bugungi kunda tadbirkor korxonasida 15 ta yangi ish o'rni yaratilib, davlatga 3.4 million so'mlik soliq va majburiy to'lovlarni to'lab kelmoqda. Kogon tumanida qadimiy ziyoratgohlarga kelgan turistlarni qolaversa, mahalliy aholining madaniy holdiqini chiqarish uchun shu loyihaga qo'l urganman. Tadbirkorlarga davlatimiz tomonidan katta e'tibor qaratilmoqda. Bir qancha imtiyozlar berilmoqda. Shu imtiyozlardan foydalanib 1 milliard so'm kredit oldim. Kredit olishga departament xodimlari yaqindan yordam berishdi. Rahmat ularga. Hozirda qurilish ishlari olib borilmoqda. Asosiy binolar qurilgan. Loyiha 2022 yil mart oyiga to'liq ishga tushiriladi. Kelajakda niyatlarim har bir kelgan mehmon o'zi baliq ovlab, o'zi o'sha yerni o'zida pishirib, iste'mol qilish uchun barcha zaruriy sharoitlar, bolalar o'yingohi, savdo do'konlari ishga tushiraman. Tadbirkorlik subyektlarini qo'llab-quvvatlash yo'nalishida nafaqat kreditlar ajratilishida, balki ularning faoliyatlarini qonuniylashtirish borasida ham prokuratura va departament tomonidan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Jumladan Qorako'l tumanidagi Chekircha mahalla fuqarolari yig'inda joylashgan fuqaro Ilhom Rahmatovga tegishli g'isht ishlab chiqarish kichik zavodi hech qanday hujjatlarsiz faoliyat olib borganligi aniqlandi. Tadbirkor bilan qonuniylikni afzallik jihatlari haqida profilaktik suhbat olib borildi. Uning faoliyati qonuniylashtirildi. Men bu zavodni 2020 yilda tashkil etganman. O'sha paytda karantin boshlanib, faoliyatimizni hujjatlashtirish jarayonini qila olmadik. O'sha departament xodimlari kelib, shu profilaktik suhbatlar o'tkazib, faoliyatimizni qonuniylashtirishga yordamlashdilar. Rahmat shularga ham yordamlashgani uchun. Biz hozir ana shu 25-30 kishi bilan ish faoliyatimizni olib boryapmiz. Kelajakda ish o'rinlar yaratib, ishimizni davom qildirmoqchimiz. Tadbirkorlarning huquq manfaatlarini himoya qilish va ular faoliyatini rivojlantirish ishlari davom ettirilmoqda. Madrahim Turdiyev, Abdulla Rajabov, Buxoro.